Mangu yoru maskanim manim, xilpirar O'zbekiston bayrog'im manim. Sport, san'at, turizm, vatan uchun, millat uchun, xalq uchun buyuk ipak yo'li, Великий шелковый путь, Жефек-Жол, Silk Road, Rohi Abreshim, Бuyuk ipak yo'l. На сегодняшний маршрут Динау через Алтынсай. И вот проезжаем такие дороги, новый бетон, как говорят. Односторонняя эта сторона. А там еще идут ремонты. Вторая линия. Едем Байсун. Ассаламу алейкум. Hurmatli Bahrom Hoji aka, Ramazon oylari muborak bo'lsin, kelayotgan hayitlar muborak bo'lsin. Navro'z ayyomlari, bahor fasli. Biz Dinovdan start berdik. Xudo xolasa kishga yetib olamiz. Mana biz betonga yo'lga tushib oldik. Bir tomonlama narigi tomonda remont ketayotgan ekan. Mana shu yo'l bizni to'g'ri Boysunga olib boradi. Сегодня погода радует нас. Mana aziz do'stlar, havo juda chiroyli. Biz ketmoqdamiz. Спускаемся в сторону Байсун. Нам построили новую бетонированную дорогу. Байсун, Динау через Алтынсай. Вот Ренат. Он меня записывает, я его записываю. Таджикистан Бапеш, Таджикистан вперед. Узбекистан, Таджикистан, Казахстан, Кыргызстан, Туркменистан, дружба народов. Хорошо, но по всей видимости будет еще лучше. Потому что мы, во-первых, преодолели самый сложный участок. Сейчас спускаемся. Ждет мой друг Мичурин. Вы познакомитесь с садовником, ученик Мичурина. Отдохнем. Технический ремонт велосипедов. Счастливого пути. Рохи Сафет. Ренат поехал. İnsanlar ana eng ulug' inson otaxonlar, zo'r tarbiyachi usta bilimdon otaxonlar. Tanangda kamtarin a'zo, shu qo'llardir, shu qo'llardir. Mudom xizmatda paydo, shu qo'llardir, shu qo'llardir. Bahrom Hoji Bobon bu insonni Surxondaryo viloyat Boysun tumanida o'sha ulug' akademik Michurin deb tasavvur qilishadi. Bu insonni qo'lida har xil mevali daraxtlar payvandi. Bu insondan kelajak avlod uchun shogirdlarni kutib qolamiz. Necha yillardan beri Boysun tumanida Bog'ir og'larda o'z xizmatini ko'rsatib mehnat qilib kelayotgan Bahrom Hoji akamizni xonadonidamiz. Otaxonni navaralari, boyliklari. Assalomu alaykum. Voy asal bolalaring. Navro'z kelyapti, Navro'z bayramlari muborak bo'lsin. Bog'chaga borasizlarmi? Voy, Nolovoyda o'qiyapsizlarmi? Voy, O'zbekiston haqida she'r bilasizlarmi? Hali o'rganmadinglar. Qani birga ashlab aytib beringchi. Mening yurtim O'zbekiston, o'lkalar ichidan doston. Yana bog'abaston, men tug'ilgan O'zbekiston. Yashasin. Ana Bahrom Hoji otaxon. Shunda boyliklaringiz bor ekan, navaralaringizni qarang. Halitdan vatanga bo'lgan muhabbati, vatanni sevib she'rlar yodlabdi.
kelayotgan bayramlar muborak bo'lsin. Oy asalcha bolalar. Mehnatda o'g'il qizlaringiz erkinib ozon. Har birlari Rahmonli otamizdan meros otamizni dehqon keldilar, bo'g'ibon edilar. So'zlarga harakat qilib 30 yildan ziyod bo'ldi, faqat daraxtlar bilan shug'ullanamiz. Har qanday tur meva donalar bor edi. Kartoshka ekamiz, pomidor, bodring ekamiz, ko'katlar ekamiz. Olmani 5-10 qism turi bor. mehnatlaringiz hosili rohat mana endi. Aytishlaricha sizni xonadoningizda juda ko'p san'atkorlar mehmon bo'lgan ekan. Bu xonadon juda ziyoli xonadon, aziz do'stlar. Bir paytlar men shu Surxondaryo viloyat Boysun tumaniga gastrolga kelgan Hamza nomidagi hozirgi Davlat drama teatrining san'atkorlari va shuningdek kim bo'lgan edi xonadoningizda? Ular maxsus bo'lganlar, birga ishlagan do'stlari bilan. O'zbekistonda mashhur dorbozlar kelardi bu yerda, mehmon bo'ldilar, san'atkorlar keladilar. Surxondaryo viloyatining Baxshlar maktabini Boysun bahorida markaz keldi. Boysun bahor bo'lgan vaqtda bu xonadonga mehmonlar, san'atkorlar har yerdan keladilar. Xursand bo'lamiz. Boqqa ishlasangiz dam olasiz. Mudom harakatdasiz. Hofiz Sherali Jo'rayevning bir chiroyli qo'shig'i bor. Dehqon deb ataladi. Bobo dehqonim. Belingga quvvat bo'lay, dardingga darmon. Mehnat uchun tug'ilgan ey bobo dehqon. O'z umrini butun yerga mehr bergan Boysunlik Bahrom Hoji otaxonni xonadonlaridamiz. Bahor kelishi bilanoq bu inson ertalab tong ozondan turib mevali daraxtlar bilan gaplashadi. Daraxtlar ham kutib turadi bu insonni parvarishiga. Mana endi banda. Mana shaftoli. Mana buni shaftoli. Bunga suv qo'yasizlar, tagini yumshoq chiqib debasizlar. Vaqt bilan. Salli shaftoli. Mana 3 yashar. Xudo xolasa hosil yaxshi bo'ladi bu yil. Hosili ko'rinib qoldi. Vaqtga suv berilgan. Tazam. Chiroyli gullar. Hosili jo'q. Birazdan qanday? Surxondaryoda bahor fasli. Daraxtlar chiroyli liboslarga, ya'ni gullagan chog'larida bog'bon o'zining nevaralari bilan daraxtni parvarish qiladi. Bu aysangi olxo'da meva beradi, vaqtni suv qo'yasizlar. Mana tagini o'rab turamiz, chiroyli qilib. Suv berasizlar, chiroyli bo'ladi. Qarang, yaxshi olsin turib. Hosil juda yaxshi bo'libdi. Hosil yaxshi bo'libdi. Chiroyli. Nima qilibsizlar?
anor daraxti 3 yoshar. Noyabr oyida 15-ga yo'qgandim. Anor sovuqni yo'qtirmaydi. Tagida amalfoz azotlarni berib, xorlarni berib buni yopib tashlagandik. Mana bugun mart oyi tugayapti. Endi buni ochish kerak. Yerni yumshatib, bu yilga tayyorlash kerak. Qanchalik daraxtni yaxshi ko'rgan bog'bon o'zini farzandlaridek avaylab, mana endi bahor faslida kiygan to'nlarni yechyaptilar. Surxondaryo viloyati deganda bog'bonchilik hunarini egallagan, Michurindan saboq olib kitoblarini o'qigan, mevalarni, daraxtlarni parvarishlashda, payvandlashda o'zining butun umrini meva daraxtlariga bergan Boysun tumanida yashovchi Chorchinor mahallasida Bahrom Hoji xonadonida mana shundoq lavhalarni yozib oldik. Hormang endi. Charchamayapsizmi? Mana Chorchinor mahallasida mana anorni yetishtirib, qo'shnilardan har bir xonadonga 5 tadan o'zdan anori bor. Mana shu anor bir dona anor sotib 3 yoshar. 3 yoshar. Yaxshi hosil solish uchun haqqini berish kerak. Aferin. Kech kuzda amalfoz, azot, anor 32-33 marta suv ichadi. Aferin. Sovuq. Mana hozir ochdik, noyabr oyini 15-da yo'qgandik. Mart oyida mana bu 20-da bo'libdi. Harakat yaxshi hosil bo'lgan. Bizning haqqini beramiz, qaraymiz, parvarish qilamiz. Hosilga baraka. Rahmat sizga, rahmat. Odob o'rgatib ish uzra bo'lib bosh, mehnatkash erim birla bo'lib qavmu qarindosh, qilgansiz og'ir ish